imkoniyla bo'lsa yordam bersanglar, iltimos. Shuncha kurashdik, 6 yil bo'ldi. Biz endi tark kutib turmas ekan. Biz imkon topishimizni qo'limizdan kelgancha mana 6 yildan beri kurashib turibmiz. Endi bu yildan qattiq kurash olmadik, davolatdik, qo'ldan kelgancha yoridi, qarindosh urug' hamma yordam berdi idamlarga. Biz topganimiz shu davolatishga yeta olib xolos imkonini boricha jicha mablag'dan yordam qilsanglar shu idamlarni operatsiya qildirib bitta ukam o'sha kishini bir o'ylab bizni to'ylarimizda bosh bo'lib ilohim yurishlarini Allohim so'rab sizlardan yordam so'radik. Allohim qo'lingizdan kelgancha yordam qilsanglar deymiz. Ahvollari mana kecha reanimatsiyadan chiqdik. Bir hafta 10 kunda mana ancha yaxshilar hozir. Shu yaxshiliklarida bir jicha tezroq harakat qilib imkon darajasida shu Hindistonga borib operatsiya qildirsak, vaqtimizga sog' bo'lib shu oilamizda bosh bo'lib yursalar, ilohim sizlardan umidvormiz. Ilohim vaqtimizga sog' bo'lsalar, yordam berganligiga katta rahmat. Siz ham ilohim sizlardan yordam beruvchilardan qilsin. Qo'ldan kelgancha qaratdik, ilohim vaqtimizga sog' bo'lsinlar, iltimos qilamiz. Iltimos qo'lingizdan kelgancha yordam beringlar. Majbur bo'ldik. Shuncha payt uyalmadik-ku. Shu telefonni tushunib, shu texnologiya rivojlangan paytda ham shuni qilishni bilmadik. Oxiri shu majbur bo'ldik. Qizlarim degan ortda qolar izlarim degan, bolam chaqam qizlarim degan, ortda qolar izlarim degan, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tilmagan otam, umrim tilab duolar qilgan, mehnat qilib tinmagan otam, otajonim, mehribonim, qadrdonim. Mana ko'rdilaringiz, hurmatli kuzatuvchilarim, bemorimiz rostdan ham ahvollari og'ir. Imkon qadar yordam beringlar shu insonlarga. Operatsiya qildirib yaxshi bo'lib ketsalar, mana uylaydigan o'g'illari bor ekan. Hozir mana Qozog'istonda ishlayapti ekanlar, mana dadam yaxshi bo'lib qolsalar bo'ldi deb. Endi mana bor burlarni sarflab, hozir umuman imkon qolmabdi. Yaqinda больницаdan chiqishibdi, 2 kun bo'ldi. Shuning uchun sizlarning yordamlaringizga muhtoj. Hovlilarini ham, joylarini sotuvga qo'yishibdi. 2 yil bo'ldi mana sotuvga qo'ygani bilan bir normalniy xaridor chiqib olmayapti ekan. Shuning uchun xalqdan yordam so'rab berishimizni iltimos qildilar. Iltimos qilaman sizlardan, mana qo'llaringizdan kelgancha yordamlaringizni ayamanglar. Shu bir insonni yaxshi bo'lib oyoqqa turib farzandlarini baxti kamollarini ko'rib yurishliklariga sizlar ham o'z hissalaringizni qo'shsalaringiz, Allohim rozi bo'lsin hammalaringizdan. Sizlarga ham yordam beruvchilardan qilsin. Ilohim. Hech qanday dard tortmasin. Xalqimiz mehribon, umidvormiz. Sizlardan umidvormiz. Sizlar yordam bersanglar, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lishini ko'nglimiz sezib mana oxirgi chorani qo'llatdik. Ilohim baxtimizga sog' bo'lsinlar. Berganlarni ham qancha bersanglar ham Alloh rozi bo'lsin o'zingizdan. Bizni ham yordam beruvchilardan qilsin. Ilohim opamni ham tinchliklari sog' bo'lsin. Shunchalik bizni istab topib kelibdilar. Inobatga olganinglar uchun rahmat. Mana ko'rdilaringiz, hurmatli kuzatuvchilarim, e'tibordan chetda qoldirmaysizlar degan umiddaman. O'zlarini, mana shu bemorimizni o'zini, keyin mana ayollarini karta raqamlarini qo'yaman. Mana videoni pastida ikkalalarini karta raqamlari bo'ladi. Kim ehson qilib, kimki qancha pul tashlasa, u chet eldami, boshqadami karta raqamlarini qo'yamiz. Yordamlaringizni ayamaysizlar degan umiddaman.
o'zlaringizni qo'llaringizdan kelgancha yordamlaringizni qilinglar. Sizlardan Alloh rozi bo'lsin. 2 ta karta raqam qo'yyapmiz. Shu xo'jayinlari bilan ayollarini karta raqamlarini qo'yib joylashtirib qo'yyapman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.